Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, yurtdoshlar. Va nihoyat hammasi so'ragan O'zbekistondan bu yoqqa bo'lgan reyslarni ham sizlarga qo'ldan kelgancha o'z batafsil narxlarini aytib o'tamiz. Ushbu reyslarni yuqoridagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Aviakassamizga qo'ng'iroq qilib, bemalol mana shu Rossiyada bo'lgan yurtdoshlarimiz O'zbekistondagi vatandoshlariga ham xarid qilib olishlari mumkin. Videoni qo'ldan kelgancha podelitsa qilib qo'yamiz, kerakli odamlarga tarqatib qo'yamiz va birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. O'sha aviareyslar haqida Telegram kanalimizda ham kuzatib borishingiz mumkin va yo'q reyslarni o'sha Telegram kanalimizdan batafsil qaytki yana undan tashqari kimga qaydan reyslar kerak bo'lsa, ushbu reyslarni ham Telegram kanalimizda so'rasangiz, biz sizga topib narxigacha aytib beramiz vatandoshlar. Birinchi kommentariyada bo'ladi Telegram kanalimiz silkasi. Xullas vatandoshlar, men sizlarga birinchi Urganchdan bo'ladigan reyslar haqida ma'lumot berib o'taman. Urganchdan reyslarimiz bor. Hozirda Urganchdan bo'lgan reyslarimiz haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. 8-chi, 10-chi, 15-chi, 17-chi, 22-chi, 24-chi dekabr kunlari Urganch Domodedovo yo'nalishida reyslarimiz bor. 23 kg bagaj, bilet narxi 23724 rubldan boshlanadi vatandoshlar. Demak, 8-chi, 10-chi, 15-chi, 17-chi, 22-chi, 24-chi fevral kunlari Urganch Domodedovo yo'nalishida 23 kg bagaj 5 kg qo'lga 23724 rubldan biletlarimiz bor vatandoshlar. Yana hozir boshqa reyslar haqida ham ma'lumot beraman. Va undan tashqari Namangan Krasnodar 4-chiga 3 million 565 ming so'm bilet narxi, Namangan Krasnodar 11-chiga 3 million 240 ming so'm, Namangan Krasnodar 18-chiga 3 million 120 ming so'm, Namangan Krasnodar 25-chiga 3 million 120 ming so'm, Qarshi Sankt-Peterburg 4-chiga bor, Qarshi Sankt-Peterburg 3 million 665 ming so'm, Qarshi Sankt-Peterburg 11-chiga ham bor, 11-chi 12-chiga bor 3 million 555 ming so'mdan, Qarshi Sankt-Peterburg 25-chiga ham bor 3 million 555 ming va Andijon Moskva yo'nalishida ham reyslarimiz bor. 7-chi kuni 3 million 230 ming, Andijon Moskva 14-chi kuni 3 million 120 ming, Andijon Moskva 21-chi kuni 3 million 120 ming, Andijon Moskva 28-chi kuni 3 million 120 ming. Undan tashqari Buxoro Moskva 13-chi kuni 3 million 230 ming. Buxoro Moskva 20-chi kuni 3 million 120 ming. Buxoro Moskva 27-chi kuni 3 million 120 ming. Tojikistonlik fuqarolarimiz ham ushbu biletlarni xarid qilib olishlari mumkin. Videoni podelitsa qilamiz. Telegram kanalimiz silkasiga o'tib ham batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Va undan tashqari aziz vatandoshlar, Urganch Ufa yo'nalishida ham reyslarimiz bor. Urganch Ufaga bo'lgan reysimiz 24926 ming rubldan boshlanadi. 24926 ming rubldan va 18-chi kuni o'sha Urganch Ufa va Ufa Urganch yo'nalishida tuda obratni reyslarimiz bo'ladi. Biletlarni bemalol xarid qilib olishingiz mumkin vatandoshlar. Agarda kimga kerak bo'lsa, bemalol o'sha Telegram kanalimiz silkasida telefon nomerlar bor. Ushbu Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin va Rossiyaning barcha shahridan o'zingizni qiziqtirgan kim qayerga reys kerak bo'lsa, ushbu reyslar haqida yozsangiz, biz qo'ldan kelgancha sizlarga arzon variantlarini topib berishga harakat qilamiz. Albatta, kanalimizni kuzatishda davom eting, videoni kerakli odamlarga qo'ldan kelgancha podelitsa qilib qo'yamiz vatandoshlar. Xudo xolasa, sizlarga yana bundan arzon bo'lgan reyslarni chiqarib olishda davom etamiz. Va 4-chi kuni Namanganga ham reys bor. Vunukova Namangan 40 kg bagaji bor, 5 kg qo'lga 4500 rubldan bilet narxi. Bemalol biletlarimizni ushbu ekranda boshida, video boshida telefon raqamlarini qoldirdim.
ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin vatandoshlar. Albatta kanalimizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingiz qiziqtirgan savollarni Telegram kanalimiz selkasiga o'tib, birinchi kommentariyadagi barcha savollarni berishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.